Mana yana seni diye ishq sharobin içti bu yürek. Mana yana nima qilay, o'z o'rnidan ko'chdi bu yürek. İshonaver sendan o'zga hammasidan kechdi bu yürek. Bu degani unga faqat vatobat birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun emas, sokin tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Devonaman sensizlikda ko'r holim xarob. Mana yana ichkim keldi qo'llaringdan ishq degan sharob. Hech kimda yo'q bu yuzdagi, bu ko'zdagi nurli bu oftob. Sen men uchun hayotimda bir men bilgan sevgi degan o'qilmagan sirli bir kitob. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas. Seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun emas, sokin tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Qayg'ini yad edelim bo'lonsa diye. Tantedin qaldırıp elleri, qayradıp dilleri aydım aytalin. Üstündasında her kim, bize deysinler dünyada bağıtlı yaşlar. Öylenyen senin çıkıyan kayıp, gireliyor toy bir kana. Toy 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 toy, bugün bizde toy, bugün bizde toy, kutlap gelin toyumuza. Yar toy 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 toy, bugün bizde toy. Elimiz verip ele gel bilece balık kurur.
oynasın. Üstüm başımda her gün bize bildirir dünyada balıklı yaşlar. Öğlenyen çıkıyan kıyıp baralıyor toy bir kanar. Toy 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 bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Öğlenyen senin çıkıyan kıyıp giriliyor toy bir kanar. Toy bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza. Vay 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 vay. Toy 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 bugün bizde toy, el ele verip ele gel bilece balık kurulu. Toy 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 bugün bizde toy, bugün bizde toy kutlap gelin toyumuza yar. Toy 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 bugün bizde toy, elimiz verip ele gel bilece balık kurulu. Vay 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 vay. Arkasına geçin buraya. Bu tarafa gidelim. Çocuklar içindeydim de. Hadi şutun da. Bu tarafa gidelim. Var bu soru istekan yok. İstekan zaten var. Az. Bir de Rayman. Var şurada Rayman. Sonra bir de bundan çok da söyleyecek olayım. Sizce mi haklısın?
Karşımıza gelecekte bağıtılacak pul bölgesinden biri oğlum da. Ben işte Aka, varsa bir mana olasmi? Shunda jo'ra. Mana, mehmon kirdi. Rondio. Pardon, o'ldirib. Shunda deganimiz bor. Shunda deganimiz shu edi. Aynan ko'rgan ziyna. Ben qani? Yüzjarım o'zi. Marvash nasıl isteyeceğiz? Marvash. Bayram başında. Şiirchi da o'zi. Şiirlar. Can sağlık olsun, bağlı olsun, olsun. Şöyle keseler, şöyle diye direkt anlaşılmamızdan bağlı olsun. Evet, ne der? Can sağlık olsun, bağlı olsun. Şöyle keseler, şöyle diye direkt Tanzıraşna bilan Ruhiya kelinden bağıtlı olsun. Türk bağınızı. Siz şiir adresini şiir etmezsiniz. Bağınızı. Şiir yok. Dolar diyemiyoruz. Ömrümüz yapsın, kelimeden bağlı olsun. Nasipse toylar diye yapmak gerek. Kelin toyu sayında nasipse sünnet toyu olsun. İşte toy ulaşır, hazırlıktan ayrılmasın. Hazırlıkçılığımızda ayrılmasın. Hepsi toy. Ama sizden ne canım var? Eng yaxshi tilaklarimiz için tajoshlar için madem hazırmadan ruhiya qo'shiq qarasin nasib bo'lsa tag'in mana kechamni cho'g'ib xizmatini qilib yursin kelinim. Oysuga sizlarga qo'shilamizda. Var. Endi ukasidan eski sizdan vaqtda. Ukasi var edi. Şiir damanda şiir tanımdan çıktı. Kıraydan beri. Şiir Kanuni gara. Şirak tamamda böyle. Kanun toptan şiirin. Haydi yapılab jirgan şiir. Akam bilan checham qo'sha qarjimizda, o'rtamizda, ularga bo'lsin, jiyaninchi vaqtiga janan savur jirsin. Maşallah.
Şampan zoyup kettin mi? Şampan siyah. Gelin çizemler kadar. Köyümüz bizim yetektir fazla yaşa. Cebe bayramı yapmadım ben onu. Bunun için benim diyor. Senin mi oldu? Ya yollarında böyle açıyorum. Hayır, tamam bilim Sen de seninle baktın mı? Şöyle çelemeyecek de. Bir tilka ulanıp bir tilka kızlanıp mısın nasip kısa? Nasip kısa. Yok öyle uç mısın? Rohe, anzır. Eyvallah. Hadi, öpse bir şıttırın anzır. Kilim ataşlayan kilim güçümle. Kaplo kaplo oturunuz ağay. Niyetli bir uçurunuza. Kılavuzda, kuşlarımızın var mı? Gorka. İyi, kesin Hazırlaşıp ben ya. Çakal, tutuş çakal. He, çatal var mı? Gelin köydeki. Onda ben bir. Tamam. Siz bir an tutamıştın mı? Gelin. Sopa koydunuz yok mu? Orak kelinge köyge. Şampanız kızıt. Size? Başına kıvrak. Yaşayın. İyi. Bana da kıydı mı? İyi tepkin çaktı bilim olmaz. Orsan kanı? Üçten kette devirdin mi? Ana. Gelinin dostu var. Başlas. Kan. Başlansın. Bastırın ey. Cuma? Anladım, Fatih'in de. Fatih bak, böyle duygulaşmışsın da. Nasıl olsa arayacağım da. Siz orada tür yok bari. Ben de kamandım var.
Yo'q, istakan men to'y qildim. Kecha ayting sizlar. Eğer farklarında şunday açık olsun, gezden bilerimizde olsun, etrafında bir şey açma dostlarım olsun, bizlerge güzel toyduk gibi. Mamam bilen babamla şimdi gelin bu nasip olsa. Ne diyeyim? Beraber. Mutlu günlerde ve yanlarında bulayım. Sizlarga Xudoydan sonsuzluğacha baxt nasib qilsin-da. Şurada o'tirgan bachchalar uylanmaganlar bo'lsa, hammasi xayrlisi bilan tez zamonda o'zlarining nasib qilganini topib, inshaalloh uylanib baxt qilib ketganlar hammalariga baxt tilayman. Böyle kulu bulsun. Aşına var, gitmeyin durunlar. Aşına var. Curan ayakkabısını gibi yaptı. Ya bunlar. Kamerada biraz. Ne oldu abi? Hadi donan kamera. Aynen. Şurada bırak. Burada şurada. Bırak yerden ayakkabını alırsa. Ayakkabını. Koy derdin dersin koy. Tamam. Haydi ben gidersin. Koy. Haydi bu haydi. Ha? İyi bu. Haydi. Haydi. Ayakkabıyı bırak bir adımda. Tamam koy biraz. Yok bırak bir adımda. Çabını koy. Çabını koy sen. Çabını koy. Çab. Bak, ununu koy. Ya buraya basın. Bu mayda iyi. Araba ınsaflı ol. Tamam. Doğru. Insaflı ol. Tamam. Ne kadar yaptınız? Maldızsınız. İnne karışır hemen anlatacağım. Canlar.
salamlar bilan. Ha, kim duo beradi? Shekil. Yaxshi bilasizmi, bir Peygamber Sarvar Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e atamol salavatlar olsun. Nasip ise Allah'ın şu singlim bilen kuyovimizga vaqt bersin. İnşallah vaqtli bunlar singlim bargan yerinde taştay qatib qolib kayinlarini qaynotlarini kuyovimning suyukli kelinlari bor. Hammalariga yaxshi xizmat qil. Nasip ise vaqtlaring ochiq bo'lsin. Xudoyim hamma sizlarni qo'llasin, quvvatlasin, rizqlarini tutsin. Şurada hukukat işlerden yaxshi niyatlar o'tkazib turgan kalasi uylanmaganlar olsa hayırlısını uylanıp inşallah şurada Tarona.net taqdim etadi. Tarona.net biz bilan birinchi bo'l. Ortingga qaramay ketayapsan, men yo'q joylarga, uzoqlarga. Menga endi yashashni o'rgat, sen yo'q joylarda, yolg'onlarda, yolg'onlarda. Ol meni kapalagim, mendan uzoqlarga uchma. Ol meni kapalagim,
Deydi shamollarga uchma. Oh meni kapalagim, ohista qo'ngim kaftimga. Qo'y bormayman seni, oh meni kapalagim. To'xtagin, qo'rqma chaqmoqlaridan, qo'rqmagin guldagi qarmoqlaridan. Rashkim yomon, qizg'onaman hatto yaproqlaridan. Nozikkinam kapalagim, oh meni kapalagim. Mendan uzoqlarga uchma, oh meni kapalagim. Deydi shamollarga uchma, oh meni kapalagim. Ohista qo'ngim kaftimga, qo'y bormayman seni, oh meni kapalagim. Sevgimiz kimlarning qo'lida, boshqarar yosh boladek yo'lida. Taqdirimiz hal bir so'zida, yashaymiz go'yo dengiz tubida. Mendan xafa bo'lib ketma, yuragingga zardalar qilib mendan kechma. Oson bo'lmaydi shundan qochib ketsan. Yo'q, qasam ichma, qasam ichma. Sekiran kapalagim, oh meni kapalagim. Mendan uzoqlarga uchma, oh meni kapalagim. Deydi shamollarga uchma, oh meni kapalagim. Biz barchag'unday qo'shganimizdan qo'sha qarab kelib to'g'rilashtirsin-da. Hamisha işte bazı yechim mashalasi bizdan Gaplanmaysizmi? Qolmas. Qaraganlarda 50 to'ylarni ham kerak nasib bo'lsa. Tomosha qilmaymiznikini. Boshqa joy yo'qda. Молодец, sağ olun. Kanka bu atlığınıza var. Canımın, iyi keliminin. Mek niyetleriniz o niyetlerinizi özelliklerinizi. Aslında elinizde cüzdanınızda kiratı var. Bizga shuni to'lib bizlarga Alican Neveran'ın. nasib. Kamera. Nevarani men otasini to'yga uyqun tartgan. Uygun tartib, javob kallasi qizsiz Neveran. Nasibda Neveran vaqti va donlarni sovurib yursin. Hozir kechimdan bo'atliman. Direktordan jaslat chiqmasa. Yo'qaslar. Qo'shna nima dedingiz? Qo'shna? Nima dedingiz? Anadanda. Sonda. Aldık. Hadi yakanlar. Aydın yara, ışığına eriyen min zaraya, nar yanak bezeyen ol dildara. Aydın şirin canım avara, yürek zara, erkim yok savrıma gelse yara. Nur fayda ömrümü zülfü tara, bağladım ömrüm benim kızara. Bakın kara gülleri donup durun nişanımın, mün aşığın
daşany men müňaşyň söýüp ýükün gerdenimde daşany men bu halyma seret razy bola ýürek ýanyp dur bakanda gara gözleri donup durun nişany men müňaşyň söýüp ýükün gerdenimde daşany men bu halyma seret razy bola ýürek ýanyp
Bul kırın da. Hop. İşte tavuğu kıradı. İşte olsun. Nasıl tavuğu kıradı? Başla Rohaya bak. Rohaya. Şimdi oynadı o zaman. Buna çok birinize böyle uçtuk. Apa uçtuk tek. Çiçek uçtuk tek. Köp yaşa. Köp yaşa. Batlı. Ha ginsene çiftler yakay. Anneme durum var. Başlarım ölemegen başlarım güç bir ölemegen. Anneme ölemegen. Ölemegen. Tutacağım beri isten çıkıyor. Sen öyleme mi? Öyle mi nereye yapar? Sen? Bunu. Kaçan ölen? Başa doğru tarafın arasında. Doğru. Kızlar. Koyup da mol verin kelingler. Doyavrak kelin. Ha mol ver kattarık verin de. Ukrayna soğuda ki. Şunu aytama köyge qilib bir çengal. Doyavrak kızlar. Nan nem verin. Nan nem verin nanını. Ana qora go'shini oshnalarga op boshayini qizlar. Jo'g'ash qizig'ida endi bu. Ko'rib qo'y nanni qo'shib berish kerak. Jurab. Öyleme anlaştılar hep barışa. Nerede bro? Sopustan mı? Sopustan ne mi bro? Öylemaganlar qarashib turibdi bu yerda. Bizga ham jo'qsin. Diyorsun bu sorular Kelin do'stlar bermi u? Ben bu sene değil. Siz öyle mi? Teyze değil misin bilmem. Sen benceginde. Kuyovdan hoşlansın mı? Mağara köyden hoşlansın diyeceğim. Köyden hoşlansın. Hakan ayradı oldu. Şuna lokal verin de. Tezirek inası şunda. Video kısmı Ankara'da kalan barası. Ramazan ber uzatımdan. İzmir'de kısanız onu buranın. Fakat durma. Hocam katta paylaşıp verin. Başına bak. Aha. O. Şunda benim ülder çul olar. Talaş. Talaş. Büvekler kan. Nanam Harcanlı birek oldu. Bir dua kılınsak. Kimde biri? Ucundan Alican şu. Alican'dı. Alican Hoca. Alican Hoca. Kurallı birek kurallı yavrum. Bana tallaca getirmez. Gel. Çiçeğin paşa. Mağara. Doğru birinizler. Ulan aşağılar boş çıkarmayınız bu beklerdiğinde. Bu bekler hoş iyi. Dolup geldi indi. Okumalısınlar. Okuma. konuşturamayın. Bilemem sen de atan caya miyetim. Atan. Ha görün birader. Böyle aslan değil. Çok kulak bağlamına. Alice Üç kazak tarzım bir bitin açardı o birinci. İşim cevap. Annelerden bak, oraya ak taşlayın öyle andı. İmkanı çapandı. Ya da kız da boş.
Anzor emas, men aytdim biraz. Ben qilay. O'ng qo'ldan chechib ol. O'ng qo'ldan chech. Sizlar qizlar bu yoqqa, erkaklar mana yoqqa. Qo'ldan. Qo'ldan tap. Niye? Yok, просто deske çıkın ki. Kandı olur. Koyun, nasıl renk başına olur? Onarcı mı? Onun için geç. Tamam.
tilaklar ijobatdir bugun barcha tilaklar. Bismillohga ko'taring bugun bilaklar deya. Duvoqning bir yil o'tib kelini alla bo'lam desa. Kuyov to'roni suyib birdek bo'lib nodam desa. Assalomu alaykum aziz qadrdonlarim, xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanot, yetganganiga ko'rsatganiga Alloh taologa behisob shukronalar bo'lsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana bugungi oqshom qo'shni to'y tantananing guvohi hamda shoyat bo'lib turibmiz. Avvalambor katta kelindir kuyovlarimizni to'y davrasiga Gulsahot hamda azizaxonlarni o'zimizda turgan holda chiroyli gulduros qarsilar bilan ajoyib kuyonovlar ostida chorlab qolaylik. Qani ketdik, to'ydan bolaymiz. Gulsahot hamda azizaxonlar Toyda bugün oyunu gölge sarmadı. Karındaşlar davransa gelinler. Nasip olsa çok kızaydan keyin beşi toy Gelin geldi inan bugün toy bağda. Toyda bugün oyunu gölge sarmadı. Gelin geldi inan bugün toy bağda. Kechamizning quroli va qurolichasi davramizda gulduros qarshi chalgan insonning qo'lidan ko'rmasdi. Ana endi kechamizni shahzodasi va shahrizodasi, ya'ni Anzur hamda Ruhiya xonlar davramizga kirib kelmoqdalar. Ajoyib sozlar. Bugungi qo'shni yoshlarimizga bitta gulduros qarshi jalila sizlardan katta iltimos azizlar. Qasima rahimay. Hurmatli do'stlar, rasmiy bolalar, ana endi urf odatimizga binoan hammamiz birgalikda kelin salonlariga tomosha qila olamiz. Kelindir kuyovimizning onasi adalardan atagan sovg'a xatiyalari bor. Qolmasa opa-singillar, tog'alar, ammoyi xolalar, oshna og'aynilar, barchalarga azizlarim, kelin salonlar muborak bo'lsin. Qani ketdik, urf odatimizga binoan kelin salonlar. Yoshlar qilgan, ikki yoshlar qilgan, salom salom yo yo, kelin salom yo yo, davom ettiramiz, qani ketdik.
Sizlarga eng salom. Gulduros tavsiyalar bilan. Atagan salom-salomlaringiz muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarni ko'ring. She'rda kuyovjo'ralarimiz tayyorgarliklarini ko'rmoqsizlar, kuyovjo'ralar. Sochim yeshil qaragan, qizlar bo'lsa qaragan. Sochim yeshil qaragan, qizlar bo'lsa qaragan. Salom, salom, kelin salom, kuyovjo'ralarga salom. Salom, salom, kelin salom, kuyovjo'ralarga salom. Rahmat. Ukrainada o'qib yurgan aziz insonlar bor ekan. Ukrainadagi yigit qizlarga egilib 3 ta salom berasizlar. Marhamat. Omad baxtni tiladi, yaxshi niyatlar iladi. Omad baxtni tiladi, yaxshi niyatlar iladi. Salom, salom, kelin salom. Ukrainadagilarga 3 marta egilib salom berasiz. Rahmat. Ammo hozir hozirliklaringizni ko'rib iltimos tayyorgarliklarni ko'ringlar. Ammam keldi hammalar, xursand bo'ldi xolalar. Ammam keldi hammalar, xursand bo'ldi xolalar. Salom, salom, kelin salom, amma xolalariga salom. Salom, salom, kelin salom, amma xolalariga salom. Gulduros qachilarga. Xolalarga bular ses açalım, ses açmayalım. Mehmon kelsa xush degan, mehmon xonani xush degan. Mehmon kelsa xush degan, mehmon xonani xush degan. Salom, salom, kelin salom, tog'a amachilarga salom. Salom, salom, kelin salom, tog'a amachilarga salom. Mana shu kelin salomlarga bitta gulduros qarsa chalaylik iltimos. Yana yoshlarimiz qo'shiladigan qo'shiq qarashsinlar. Ana endi kuyovlarimiz Azobek Hamdasofot marhamat o'zingizlar tanlab sevgan yorinlaringizning bugungi oqshom turmush o'rtog'ingiz, sirdoshingiz bo'ladigan azizlaringizning yuzdagi to'y niqoblarini ochib qo'ysangiz, kelinimizning oy chehralari ochsangiz. Buni orqasiga cher jamoatning qo'lga iymoni. Yerimizda o'tirib olamiz, sizlardan katta iltimos. Urfada turibsizga mehmon, kelinlar kuyovlarimiz bugungi oqshom sizlar hamda bizlar uchun atagan raqs dasturlar bor ekan. Yoshlarimizni bar soziga chorlab qolamizlar. Дорогие мои, родные мои, для молодоженов белого танец, xona ketdi, baxt saodat qolaversa, ezgu kunlar sizlarga hamroh bo'lsin. Желаем успехов, самого лучшего. Дай вам Бог здоровья, счастья в жизни. Yaxshi kunlaringiz hamroh. Dunyo go'zal. Ruh ochilar baxt bo'lsin sizlar uchun. Hech qachon to'siq bo'lmasin. Baxtli yoshlar yo'llarida, to'y tantanada yechamiz. Oh
taklif etamiz. To'ydan boray bo'lsin, to'ydan to'y bo'lsin. Yoshlar birga bo'ling. Müslümanların yüzünde kalk ediyorlar. Sizin tutamadık. Bizge yürümez. Azizler, yaxshi kun, to'ylar muborak. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Nurdan Nuroniy otaxonlarimiz, mehrlari daryo onajonlar. Omad chiroyli opa-singillarimiz, zabardast opa-xotir aka-ukalarimiz. Avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, barcha mehmonlarimizga ming ta'zim, azizlarim, xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanot deb qolamiz. Mana shu oqshom ko'rib turishingizdek, o'zining yaxshi hislatlari, o'zining yaxshi fazilatlari bilan elimizda xalqimizda katta ot olmidan foydalanib kelayotgan akamiz, Nogoz akamiz hamda Dilbarxon yengamizning fayzli barakatli dasturxonda azizlarim qo'shsha to'y, qo'shsha tantana, qo'shsha baxt. Ya'ni ular jondan shirin bo'lgan farzandlarni bugungi oqshom bor misol kechalarini sizlar hamda bizlar bilan baham ko'rar ekanlar. Yoshlarimizga omad, baxt, sihat, salomatlik tilab qolamiz. Hamda avvalambor Nogoz akamiz hamda Dilbar yengamizga qo'shsha kelin muborak bo'lsin. Kelinlarimizning mehribon onajonisi, adajonisiga kiyov muborak bo'lsin deymiz. Qo'saqol hamda Azizaxon, Anzur Ruhiyaxon, kechamizning qiroli va qirolichalari. O'z nomidan, ijodiy guruhimiz nomidan, oilam nomidan bugungi oqshom sizlarga baxt, saodat, sihat, salomatlik, hamisha har doim yo'llaringiz farovon bo'lib, hayotingizda baxtli, baxtiyor bo'lmoqlaringizni tilagan holda hamda siz farzand bo'linglar degan niyatlar bilan bugungi kechamizni azizlarim cheksiz sport xalqiy parhezbor deganlarday yosh boshlar, yosh chiqishlar degan maqomga rioya qilib bugungi oqshomimizga ajoyib kechamizga to'yboshchilik zimmasini o'z boshiga olgan to'yboshimiz Toshpo'lat akamizni katta mamnuniyatlar bilan chorlab qolmoqchimiz. Marhamat, to'yboshimiz Toshpo'lat aka, assalomu alaykum akalar, xush kelibsiz, to'ylab boray bo'lsin. Boshi tomon davlatingiz ziyoda bo'lsin. Shu Allohdan niyat qilib o'ylaylik. Xudo xolasa mana shunaqa to'y tantanalarda yaxshi kunlarda uchrashish aka nasib qilsin. Ilohim kelinlar kuyovlarimizga Allohim farzand bersin, farzand to'ylarida ham go'zal bo'lishadi. Sizni ham farzandlaringizga yaxshi kunlarda Allohim nasib aylasin. Yangi bilan bishaqar. Marhamat. Assalomu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mana bugun tarixlar mas'alasida katta to'y qiladi. O'quvlarning musobaqalari naqshlar yerlar ko'rsatadi. Anzur dindan Hurmat do'stlar, rasmiyatlar, mana to'yboshimiz tomonidan kechamiz Bazma Jamshidimiz ochiq deb e'lon etilar ekan. Ana endi kechamizning shahzodasi va shahzodalari marhamat o'zingizga uchun tanlagan to'y dasturxonida o'tirbilasizlar, noz ne'matlardan boybilasizlar. O'tiringlar yoshlar, bugungi oqshom sizniki, to'y tantanasi sizniki. Oila aslida muqaddaslar yo'q. Otlar qadamimiz ostonasiga ne taqdirlarni bog'laydi yo'q. Umrini yozib qo'yib peshonasiga qo'llarga taqilgan tillo uzuklar qat'iy yashashning sirli muhridir. Dunyoni atalar oltin beshiklar ota-ona baxti mehridir. Ishq-mushki sultoni malikasiday umri kechirmoqqa qiling ahd-paymon. Boshlar uzra sochsiz quyosh oy sizga saroy bo'lsin yulduzi osmon. Mana shunaqa yulduzi osmon ostida to'y qilayotgan to'y sohibi sohibalar
aylagan shuni tog' ne'matlarni aziz mehmonlariga torta bersalar deb navoda bu novalarga sabab qo'shiqlarga beramiz. Ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda omon bo'l. Bugungi kechamizni nechilarga tarixiy voqeaga aylantiradigan Jo'shan Production studiyasining ajoyib video muhandislari xizmatingizda o'tiribdilar. Kuy-novalar bilan kechamizga ajoyib taronlar bilan o'zgacha tarannum taratadigan xalqimizga xizmat etamiz deya qo'llari ko'ksida shay turgan yosh iste'dod sohibi, yosh umidlarimizdan o'z sohasining yaxshi mutaxassisi, xushovoz xonandamiz Verba Almanazarov va ijodiy guruhi xizmatingizda o'tirdilar. Yonida hammasini iste'dodli xonandamiz onajon anajonlarning mehr muhabbatiga sazovor bo'lgan serqirra ijod sohibi o'z sohasining zo'r mutaxassisi ustozi Sayroxon Eshtimirova ajoyib taronlarni sizlarga taqdim etadigan asari to'y tantanamizni chiroyli qamdash olgan o'tishga mana biz gapiramiz. Albatta sizlarga yaxshi kelgan chiroyli raqslar bo'lsa, hurmatli do'stlar, aziz qurbon xalqim, aziz vatandoshlar, opa-singil aka-ukalarim, hammaga yana bir marotaba to'ydan muborak bo'lsin, xonadonlaringizdan hech qachon ezgu kunlar arimasin deymiz. Yoqimli ishtaha, kayfiyat, adresingizdan kulgu, chehrangizdan hech qachon tabassumlar arimasin deymiz. So'z bilan so'zlarni robot emaylar. Odam dunyo kelganda bo'ldi. Obil bilan qobil o'la qarnida. Ular ham dunyoga kelganda bo'ldi. Marhamat, to'ydan muborak bo'lsin. To'yda turibsiz, yaxshi vaqt. So'zlar
oshir omon davlatlar ziyoda bo'lsin. Anzur hamda Gulsafar. Ukajonlarim bir daqiqa o'rningizdan tursanglar sizlardan katta iltimos kelindir kuyovlarimiz. Davramizga tushishlaringizni iltimos qilib turibmiz. Bitta davraga tushasizlar. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, iltimos davramizni o'rtasiga diqqat qarab turinglar. Bugun kelinimiz Azizaxonning tavallud kunlari ekan. Bitta guldiroz qars etargan insonning qo'lidan ko'rmasin. Endi Azizaxon kelinimizga Gulsafar ukamizning atagan sovg'a sarpoylar bor ekan. Bugun azizlarim, Gulsafar ana endi sevgan yoringizga atagan sovg'a sarpoyingizni qo'shib bilasiz. Aziz mehmonlarimizning guvohligi ostida azizlarim. Kelinglar, kelindir kuyovimizga bugungi kechamizning qurol va qurollichalariga bitta guldiroz qars aytinglar. Azizaxon tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Ben baharısı gibiydim senden önce. Biz to'ylamoqmiz. Seni gönlüm Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, ilohim qo'shgan bilan qo'sha qarishsin. Yana bir marotaba Azizaxon kelinimizga tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Sevgi farzand bo'linglar. Eng bir yomon kuninglar shunaqa bo'lsin. Ruhiy kelinimizning bugungi oqshom ajoyib surpriz kutmoqda. Ruhiy kelinimizning mehribon ukalari, yosh iste'dod sohibi, kelajakda yosh umidlarimizdan Behruzbek opalar uchun azizlarim, bugungi oqshomimizda atalgan qolaversa eng bir qatdan chiqqan surprizni hadya sifatida bermoqchilar. Demak, ajoyib quyuq davolar bilan Behruzbek davlat sizga muntazir ukajon. you
görüşmeyi zaten oraya bulsun. Böyle ülkemizde olan vatandaşlarımızın aziz zamanımızın diye kapalı tuttuğumuz oraya bulsun. Ama kendi ülkemizin bizim ülkelerden yanında da kapalı tuttuğumuz. Kurbanlar arasında bir cemaat zamanı vakti. Kendi ülkemizin toyunacak olan toyunacak olan yapacağımız bir anda sabah. Bugün çalışan toyunlardan bazı yaşlı zamanında yaşlıların bu pozisyonu elimizde sağlamasını seviyoruz. Ama bizde şöyle zamanlar yok. Sizlerin ziyaretimize de zamanımızda görüşürüz. Bir de zamanlar yok. Kazanımızın toyunlar kısmında dışına sığmayacağız diyeceğim. Ama bizde bir sıfatı yok. Aziz olarak Allah'ın tarafı gelende Allah'ın varlığı yaşasınlar. Ne vakti onlara ezilsin yaşasın. Bakan anasır. Bakın bu sabah bu sizin için her yana bütün sabahı götürdü. Nasıl sizlere son koyuyoruz? Tüm tarafından nasıl bir karmasından çıkmayan oldu. Ağızda kamerayla tüm tarafından yaratsan cevap alamazlar. Kendilerinin bugün çalışmamızda sizler anlamızdan önce nasıl olmamızda gerekiyor. Bugün çalışmamızın buradan nasıl çıkmayı buradan nasıl çıkmayı dedik. Oyunlara bunu hastanede söyledik. O sıralarımızı yani yaxşı erkekler, yaxşı hastalar bugünkü çalışmamızda bu ülkedeydi. Kurbanımızda yanına bağlı topluluğuna bakıyoruz. Anayla fakat oyun yönlerinde de oyun ayağına kuyun abalarına sizlerden uçacağız. Sizlerden bir katılımıya havadan yapacağız. Davranız ki Kur'an'ıyla Kur'an'ın İttifak edin. Sen
seni Hazır kalsın seni Hazır kalsın seni Kendimi şu günde olup kalsın seni Yüreğimi yeşil kalıptı aşk Fransız aydayım aşkımda bas bas Dönmesin aşk yok gözlerinde yaş yaş Artık görünmesine özgürlüğün yansız
dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Elin kızına zektir, el kızına zektir. Aman küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Aman oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, haydi eğmeye gelmez. Elin kızına zektir, el kızına zektir. Aman değmeye gelmez, haydi değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Aman oynasın, eller diller oynasın diller. Eller ne derse desinler, o dilleri diyesinler. Geceler, ah geceler, sana yırtmalı tuzlu geceler. Geceler, geceler, ah geceler, sensiz yaşanmaz aydın geceler. Geceler, geceler, ah geceler, bana azaplarını vermiş şaşalar. Geceler, geceler, fani geceler, sensiz yaşanmaz aydın geceler. Divana, oldum divana, bana taşlap gittin Rusya Türkiye. Hayrana hayrana, oldum hayrana, Rusya Türkiye'de oldum sarsana. Geceler geceler, ah geceler, bana azaplarını vermiş şaşalar. Geceler geceler, ay geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Karışlar karışlar, oklar karışlar, sana oylayıverip ağrıdı başlar. Ayda ne fayda bu yürüyüşlerden, sanırlar aptallı yarış yarışlar. Geceler geceler, ah geceler, bana azaplarını vermiş şaşalar. Geceler geceler, fani geceler, sensiz yaşam olmaz aydın geceler. Radyo Kocaman Kaplı var. Luka Vistre. İltimas edip namaz yaşlarımız için. Прощались время добрые, успокойся, друзья. Завтра снова не сломят меня, бармены от меня. Прощались время добрые, успокойся, друзья. Завтра
завтра снова не вспомнят меня. Когда вспоминай боль, друзей вокруг давно. Когда тут пустослово, исчезаю пустословы. Когда у команды много, тебя не одиноко. Когда тут пустослово, исчезаю пустословы. Как недавно возбили друзья, налем от меня. Бармен, всем от меня. Прощайте сегодня добрые, пусть окутся все друзья. Завтра снова не вспомнят меня. Бармен, от меня. Прощайте сегодня добрые, пусть окутся все друзья. Завтра снова не вспомнят меня. Бармен, всем от меня. Прощайте сегодня добрые, пусть окутся все друзья. Завтра снова не вспомнят меня. Бармен, от меня. Прощайте сегодня добрые, пусть окутся все друзья. Завтра снова не вспомнят меня. Когда в кармане много, тебя не одиноко. Когда тут пустослово, исчезаю пустословы. Когда вспоминай боль, друзей вокруг так много. Когда тут пустослово, исчезаю пустословы. Как никогда позбили друзья, налем от меня. Всем от меня, прощайте сегодня добрые, пусть окутся все друзья. Завтра снова не вспомнят меня. От меня, прощайте сегодня добрые, пусть окутся все друзья. Завтра снова не вспомнят меня. Зажигаем наш помощь, Кайф,
hurmatli opajonlarim, akalarim, ukalarim, sing'illarim, hammalarga katta rahmat. Hozir 5 daqiqa iltimos pauza qilib olaylik. Undan keyin xudo xolasa ajoyib taronlar bilan kechamizni davom ettiramiz. Hammalarga rahmat. Ilohim uyinglarda to'y bo'lsin, biz xizmat qilaylik. Ilohim topganinglar yaxshi kunlarga buyursin azizlarim. To'y ta'tilidan boshiga chiqmasin. Bugungi oqshomimizda to'y sohibi sohibalardan, qolaversa to'yimizga kelgan mehmonlardan, amaki, xola, tog'a, ammalardan prizlar qo'yilgan. Kuyov jo'ralardan ham prizlar bor. Mana shunaqa turk xalqi hamisha bizga hayron qoladi. Sizlar ham to'y berasizlar, dasturxonlar yozasizlar. Undan keyin to'yga kelgan odamlarga hadya ham berar ekansizlar. Albatta, mana shunaqa xalqimiz bor. Bitta biroz qarsa ekaninglar azizlarim. To'ylar muborak bo'lsin, to'ylar tugasin. Hammaga yaxshi kunlarni Allohim nasib aylasin. Shu yerda ustozim yaxshi raqsga tushgan qizlarimizni, ukalarimizni, akalarimizni, opalarimizni e'lon etadilar. Undan keyin nominglarni eshitgan bo'lsanglar azizlar, sizlardan katta iltimos. Vaqt oliy hakam, vaqtimiz saqlamasdan to'y davrasiga yetib kelasizlar. Bugungi oqshomimizda prizlaringizni olib ketasizlar. Marhamat ustoz. Dilbar, O'razgul, Jamila, Kumush, Sumbul yangasi, Xansaxat, Xurshid, Go'zal, Azat, Bobur ukamiz, Azamat, Ne'mat, Elmurod ukamiz, Diliya singlim, ilingiz bor. Sumbul yangasi, Xansaxat, Xurshid, Go'zal, Azat, Dilbar, O'razgul, Bobur, Azamat, Ne'mat, Elmurod, Diliya, Jamila, Kumush opalarimiz, singillarimiz, ukalarimiz kelingizlar, sovg'alaringizni qabul qiling. Hali kelinglar, nomi tutilganda iltimos vaqtimiz saqlamasdan bugungi oqshomimizda prizlarni olib ketinglar. Turk musofirlar bor ekan. Turk musofirlarimiz davomimizga chorlaymiz. Abim, assalomu alaykum abi, xush keldingiz. Bizga böyle bir do'stlik bor, Turk abilar. Şimdi biz şarkı söyleyeceğiz. Sizden sefalarınızsınız, biz sizden hediye vereceğiz. Bu alkışlar Turk abilere, ablalarımıza, Turk musafirlere gelsin. Hazır sizin için. Turk musafirleri çok teşekkür Mana shu yerda Aziza kelinimizning Gulnoz xolasi tomonidan 3 ta futbolka o'rtaga prizga qo'yildi. Mana shularni yaxshi o'ynagan Parda akamizga, Xaltur akamizga, G'afur akamizga topshirib qo'yamiz. Kelingizlar. G'afur aka, Parda aka, Xaltur aka. G'afur, Parda, Xaltur akalarimiz to'y davrasiga muntazir akalar kelinglar davramizga iltimos. Baholiy hakam vaqtimiz saqlamasdan
bir oy bir quyosh xizmatidan charchamas do'sti yor qarindosh ular bo'lsin omon boshi so'nmasin baxti yoshi yaxshi niyat qilganning to'ydan chiqmasin boshi deya hurmatli do'stlar, mehmonlar kechamiz davom etadi. Ushbu oqshomimizda ammalar, xolalar, yaxshi niyatlar bilan davramizning ishtirokchilari bo'lib turibdilar. Marhamat, amma xolalar to'y davrasiga kelmoqni iltimos qilamiz. Yaxshi niyatlarga chorlab qolingan mehmonlar iltimos diluzxonlarga samimiy tilaklarga yetkazsa, opajon kelinglar. Bugungi oqshomimizda diluzxonlari samimiy tilaklar to'y taqdirimizga o'zgacha go'zallik fayz qo'shadi. Demakki, diluzxonlar hamda samimiy tilaklarni eshitamiz. Dedilar, biza sahardan beri gapirib yaxshi niyat aytib turibmiz dedilar. Tog'alar hamda xolalardan yaxshi niyatlar bilan atalmayotgan sovg'a-sarpoylar muborak bo'lsin. Ajoyib sozlar ostida qo'llab-quvvatlaymiz. Qani ketsin. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, endi sizlarning vaqtingizni ko'p tuttirmaydi. Sizlardan iltimos, tomonlardan ham ranjimanglar, yaxshi niyatlarni, samimiy tilaklarni aytadigan mehmonlarimiz bordilar. O'z vazifamizni bekamoq ko'z yerga yetirgan holda vazifamizni qilib oldik. Ajoyib taronlar endi sizlar uchun. Chunki azizlarim, davraga tushdida xalqimiz davraga tushib yaxshi kayfiyatlar bilan o'ynash faqat biz uchun bugungi oqshomimizda ham qarz, ham farz. Bektash ukamiz uchun, Aytolim ukamiz uchun. Umuman kuyov jo'ralar iltimos qildilar, xushxo'rlikni aytib bering deb, kuyov jo'ralarning iltimosiga binoan ijro etib beramiz. Bir do'stim bor dedi. Do'st hech qachon, hech vaqt yoningdan ayrilmasin. Kelinimizning singillaridan sovg'a-sarpoylar bor ekan, kelinglar, kelinimizning hamda kuyovimizning singillari. Kelin kuyov desak bo'ladi, chunki bugundan boshlab bular ham kelinimizning, ham kuyovimizning singillari. Xush kelibsizlar, to'ylar muborak bo'lsin, yangalar muborak bo'lsin, omadlar sizlarni tark etmasin. Marhamat. Akalarga hamda yangalarga. Hayat o'tganimizdek Bektash xolos kuyov jo'ralar uchun bir do'stim bor, qarindoshdek bo'lib ketgan do'stlarning iltimosiga binoan hammalarni davramizga chorlab qolamiz. Qani ketdik, to'ydan muborak bo'lsin, to'ydan to'y yo'lashsin deymiz. Poyexali va boshqa omad baxtlar kelmasin.
Boys.
ajoyib taomlar bugungi oshimiz. Mana kimdir e'tibor beraman.
qarsaychalik yozdi. Qarsaylik üstüne o'tdi, qarsay. Rahmat. Mana shu yerda to'p kesish marosimiga navbat berib qolaylik. İltimos qildilar. Undan keyin kechamizni davom ettiramiz. Bugun to'yimizga ko'p san'atkorlar kelgan. Mahmudbek ajoyib sozandamiz bor. Mahmudbekga katta rahmat. Professional sozanda ochamiz. Kechamizdagi mehmoni. Yetakchi ovoz sohibi xushovoz xonandamiz Shirxon. Guldiroz qarsaychalamizda Shirxon ukamiz ajoyib tabriklar bilan kechamizdagi mehmoni. Starduin salon personal pastoyali bo'ldi. Shirin tomon to'rt kesish marosimiga navbat beramiz. Mana shu yerda yaxshi o'ynagan Bektash tarafga 50 lira priz qo'ydi o'rtaga. Ammo kichkina agarda bitta singlingiz bor ekan keling. Mana singlimizga 50 lira priz qo'yildi. Ajoyib sozlar bilan qo'llab-quvvatlaysiz. Bektashga 50 lira. 50 lira Melek. Ha. Bektash gel Bektash. Melek. Şunu tamam tortlarını kesişken marosimiga navbat beramiz. Starduin salon. Çok arzularımız var. Pastalar alalım. Hurmat do'stlar, davramimizni tark etmaylik. Oldinda hozir fokuslikka cho'rgan, fokus ko'rsatadilar. Bugungi oqshomimizda chiroyli o'tirib dam olsanglar, bu sizlar uchun hamda bizlar uchun juda yaxshi bo'ladi. Chunki bugun yetganlar bor, yetmaganlar bor. Yetgan ham yetsin, yetmagan ham yetsin, elimizdan yaxshi kunlarni hech bo'lmasin. To'rt kesish marosimi. Marhamat kelindirim kuyovimiz uchun. O'ri ish to'xtashganlar bo'lsin. Ustida kechuvlar jamoatchilar bo'lsin. Hamisha har doim baxt va omon bo'lsin. To'ylaringiz muborak, ayyom muborak. Arqadan oqolar, ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola, o'zimcha qarayam, bolaman bola, goh yolg'on, goh dam, rostdir bugun Bektash. Onamning boyidan pastdir bugun yon. Yugurib haryona baxtni izladim, yerdan ezolmay ko'kdan ko'zladim, qo'shiqlar kuyladim, ko'kqor ko'zladim, topgan shuhratidan pastdir bu dunyo, onamning boyidan pastdir bu dunyo. Rahmat. Bektash. Endi rasmlarni ozgina so'ngga qo'ysak, shu yerda Anzor hamda Gulsanatning dadalaridan, ayalardan telegramma kelibdi. Telegramma eshitamiz. Hozirmiz? Tamam. Resim çekmeyelim abi. Lütfen. Anzor, Gulsanat. Dadangizdan telegramma kelibdi. Dadangizni yaxshilayotganini o'qib eshitamiz. Rasmlar Bektash ancha so'roq qo'yildi. Repar. Fon deb toping, fon. Anzur. Gulsanat. Dadangizdan, ayangizdan telegramma kelibdi. Avvalambor dadangiz assalomu alaykum o'g'illari. Mana zurriyotlari. Bolalarim yaxshimisizlar debdi. To'ydan foyda bo'lsin ikkalangizga. Yoningizdagi yoringiz ham sizga yor,
ham sirdosh. Yoningizda tursin. Ayang bilan menga qiz bo'lsin debdilar. O'g'lim Arzur Abdul Safar. Qo'shningiz bilan qo'shcha qaring debdilar. Bolajoningni vaqtiga omon bo'linglar debdilar. Adablarning yaxshi niyatlarga bitta mudras qarshi chalinglar azizlar. Shu har kimning ham otasi bo'lsin-da bu safar. Otangiz Arzur otangiz bor, baxtli insonsizlar. Suyagan tog'laringiz bor. Balkim hamma orzuga yetmayansizlar. Xudo xohlasa yetasizlar orzularingizga. Lekin orzudan ham qimmat narsalaringiz bor. Onangiz, otangiz bor. Ona otaning qadriga yetkin. Har doim omadlar baxtini bilgin. Chunki oltindan qimmating bor. Arzurbek Mursafar, dadang, onang bor. Onasi bor insonning o'rni to'rdadir. Dadasi bor insonning omad baxtidir. Har doim so'z eshitilar, qalbi cho'rdadir. Siz hammadan boysiz, onang, otang bor. Otalarga bundoq qarshi chiqamizda, yaxshilar bo'lsin. Rahmat. Shuni davom ettirsangiz ham statistika bo'yicha olimlar hisoblab o'tibdi. Chunki ko'ndalon yig'itlari ham chamondoz, gapida dan gapiradigan, chiroyli
muqaddas. Qanday ko'ytandan yigitlarda bitta xususiyat bor ekan, tutgan o'qib parvasa qo'ymaygan. Qizlarning tutgan qo'par bo'lar ekan. Mana shu ko'ytandan yigitlarni Allohdan mahrum etsin. Bektash Churjo'dan gapirib oladi. Ikkinchi nikoh huzurlar. Qani kimdir ajoyib so'zlar bilan boshqa. To'ydan boramiz. Mansur, vaqtingiz. O'zbekistonlik mehmonlarimiz bugun Simsoli yigitlar, Bektash bor. Mana shu Bektash yomon xizmat qildi. Artsa eng yaxshi qaragan yigitlar hammanglar. Omad beradi kunlarda. Mana shu yigitlarimiz bor. Bektash bitta yaxshi niyat aytasiz.
Romantik bugungi oqshomimizda mehmonimiz. Ikkinchi vals sizlar uchun. Hadi. Aydım yarim, ışkımda, eğlendim de amaya, maya, bir de yakınlara, aydımışım canım, yürek zara, erkim yok, sabrıma gelse yara,
Sadece
bo'lsin. Omad bahslarida hech qachon dark etmasin. Anzur musabbab uchun Shulxondan Anzurning ostidan bor ekan mana shu yerda zabardast yigitlarimiz yaxshi niyatlarni samimiy tilaklar bilan Anzurchik videoni avrashga chiqmoqchi mana shu yigitlar bugun sizni chin do'stlaringiz, yaqin do'stlaringiz. Mana shunaqa gap bor. Bog'dagi bulbullar Anzur yig'lasin mayli. Tog'dagi jayronlar yig'lasin mayli Anzur. Uzun mas'ul tog'lar yig'lasin mayli. Qo'ytandoq yigitlari yig'lamasin dunyoda. Kunlar ham bargini to'karish-ku. Quyosh o'g'il bulut qoplarish-ku. Zabardast tog'lar ham yig'larish-ku. Qo'ytandoq yigitlar yig'lamasin dunyoda. Bir so'zni axtarib yuradim doim, o'sha so'zni topdim axir Xudoyim. Bo'lmasin desangiz qiyomat xoin. Gulsahar, Anzur, sevsa bu yigitlar yig'lamasin deganlar guldiroz qarshi echasi. Anzur! Boshda vaqtim. Film bilan qo'sha qarab, nasibsa tib qo'yib talak jardim. Hamsha. Qo'la vaqtim, qo'la. Vaqtim, film bilan qo'sha qarab nasibsa. Volga! Музыка! Mana shu O'zbekistonda yigitlar qaysi qishloqdan akasiz? Turkmaniston. Ya boyatdan beri O'zbekistondan Surxondaryoga, O'zbekistonda 15 ta viloyatini hammasini aytirdi mana shu aka. O'zbekistondagi aka bitta guldiroz qarshi echalik mana shu akamizga. Rahmat. Recep aka bitta duo qiling. Muzrobatdan ekan mana shu aka. Muzrobatga katta salom. Astronomlar. Azizlar, Ruhiya kerak. Hozir nima? Vaqt
var. Nasip insanlar bugün yaxşı gündü. Ahmet bana hammanızda sağ olunlar. Endi bana toyumuzda bu konsertga toyumcu. Konsert faqat qancha bo'lsa hech kim to'ymaydi. Shuning uchun bir avval qilaylik. Yana bir muzika, undan so'ng uyga yo'nalaman. Amin. Allohu akbar jahon ma'qul bo'lsin. Allohu amin. Başlarımız bağımlı olsun. Bağımlı olsun köpüren. Bağımlı versin köpüren. Allah'ım öz panağında asıra. Allah kızı çok bu, bamışa oynam. Amin. Allahu akbar. Rahmat, mana shu Recep akamga bitta guldiroz qarshi chalinglar. Recep akam, rahmat akajonim. Bo'ldi, mana shu akamizni iltimosini yo'nalibdi. Yetiramiz bitta muzika yakunlovchi. Recep akam uchun hareketli Repashka. Hadi. Şu şarkı kuzundan kaçın. Gulatish marosimi o'ylanmagan yigitlar, turmushga chiqmagan qizlarimiz, kelinlarimiz orqasida turib olasizlar. Marhamat. Bo'ydoq yigitlar, turmushga chiqmagan qizlar. Endi kelinlar bizning komanda bilan birga o'tirasizlar, xudo xolasa, bizning komanda bilan. Marhamat. Kelinlarimiz, qizlar avvalambor o'g'ilda qizlar tortasin. Yigitlar, ozgina centilmen bo'laylik, bir yigitdek yigit bo'laylik. Bektash, Beklar tursin menimcha. Ha, eshitsizlar. Bir, kelin bizning komanda bilan o'tirasiz. 1 2 1 2 3. Rahmat, Azizaxon, kelini shoshib ol. Ruhiy marhamat. 1 2 1 2 3 Azim hazırkaş ekan yangamiz. 1 2 3 Aferin. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar to'yg'ilashsin. Bratishka, siz chiqdingizlar. O'ylanganmisiz? Yo'q, yaxshi o'ylanganlarga kuyov bo'lsin. O'tiroz qarsanglar ostida. Yor-yorlar bilan kelinlarimizni saqlamiz. Yor-yorlar saqlamiz. Yaxshi o'ylanganlarga kuyov.
Bırak.